Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol taymo obunachilari, futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Bizga ko'plab muxlislarimiz o'z javoblarini izohlarda yozib qoldirdilar. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib bizga o'z to'g'ri javobini yozgan obunachimiz Odil Bozorov. G'olibimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Bu futbolchining ismi Thomas Müller edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Futbolchini top loyihamiz davom etadi. Bu futbolchi PSG a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni keyingi videoda aniqlaymiz. Bu futbolchini topib ulgurganlar esa tezda o'z javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. O'runov yo'qolib qoldi. Transfer huquqi Spartakga tegishli bo'lgan hamyurtimiz Oston O'runov atrofida g'alati holatlar yuzaga kelmoqda. Iste'dodli yarim himoyachi bugun Rossiya futbolida hech kimga kerak emas. Spartak klubi rahbariyati, murabbiylar shtabi, yangi bosh murabbiy Rui Vittorio o'zbek futbolchisiga ishonch bildirishga tayyor emasligini yashirmayapti. Avvalroq Oston O'runovga xaridor chiqmasa, u mavsumni Milliy futbol ligasida Spartak 2 jamoasida o'tkazishi aytilgandi, biroq kecha boshlangan liga qaydnomasida Oston O'runov nomi yo'q. Hozircha legionerimizga boshqa klublardan taklif yo'q. Bungacha bo'lgan takliflarning ikkitasiga klub, bittasiga futbolchi vakillari tomonidan rad javob berildi. Jamoaning portugaliyalik bosh murabbiyi Rui Vittorio o'zbek futbolchisi kelajagi haqidagi savolga u boshqa futbolchilarni sinab ko'rishni ma'qul topgani uchun Oston O'runov o'quv mashg'ulot yig'iniga jalb etilmagani, balki kelajakda vaziyat o'zgarishi mumkinligini ta'kidlash bilan javob qilganini xabar bergan edik. Bundan tashqari Spartakning rivojlanish va kommunikatsiyalar bo'yicha direktori Anton Fetisov klub sentyabr oyiga qadar Milliy futbol ligasi qaydnomasi futbolchi qo'shish imkoni borligini ta'kidladi. Demak, Oston O'runov hozircha Spartakchilarning hech bir tarkibiga kerak emas. Shu ma'lumotlar fonida yana bir voqea muxlisi mutaxassislar e'tiborini tortdi. Spartak klubining rasmiy saytida Oston O'runov profili yo'qolib qoldi. Buni ko'pchilik o'zbek legionerini klubni tark etgani bilan izohladi. Vaziyatga klub rahbariyati quyidagicha munosabat bildirdi. Bu oddiy texnik xato. Oston O'runovning Spartak rasmiy saytidagi profili qayta tiklanadi. Klubning 100 yillik yubileyiga yangi raqamli tizim yaratilyapti. Agar u ishga tushsa, kelajakda hozirgidek texnik kamchilik va xatolar takrorlanmaydi, deydi Anton Fetisov. Xullas, hozircha iqtidorli yarim himoyachimiz asosiy e'tiborini jarohatlarini davolatishga qaratmoqda. Jismonan baquvvat, jarohatlarga chidamli hisoblangan Oston O'runov o'tgan yil yozda Spartakka o'tgandan beri juda ko'p jarohatlarga yo'liqdi. Balki Oston O'runov ham Rossiya futbolida o'zini ko'rsatish uchun imkon berilmagan Jasur Jaloliddinov kabi yurtimizga qaytib, hammasini boshqatdan boshlagani ma'quldir. Chunki voqealarni kuzatib, shunga ishonch hosil qila boshladikki, O'runov Spartak rahbariyati va hamyurtimizni Moskvaliklar safiga olib kelgan Shamil Gazizov o'rtasidagi ziddiyat qurboniga aylanib qolgandek ko'rinyapti. Biz tez orada O'runovning muammolari bartaraf etilib, u yana maydonda javlon urishdan umidvormiz. Abraham transferida favorit aniq bo'ldi. West Ham bu yil yozda Chelsea hujumchisi Temi Abraham uchun asosiy raqib Aston Villani ortda qoldirdi deb xabar berdi Sun nashri. Taxminiy kelishuv miqdori oshkor qilinmadi. Oldinroq Chelsea Abrahamni Holland transfer bo'yicha shartnomaga qo'shmoqchi ekanligi haqida xabar berilgandi. 23 yoshli ingliz futbolchisi o'tgan mavsum Chelsea safida barcha musobaqalarda 12 ta gol urdi. Diyor Imomxo'jayev faqat kallasi yo'q kishilargina bu o'zgarishlarni Samvel Babayan bilan bog'ladi. O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktor vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev reglamentga kiritilayotgan murabbiylar bilan bog'liq o'zgarish haqida gapirdi. Xo'sh, yangi tahrirga shunday qo'shimcha kiritilmoqda. Musobaqa davomida jamoa uchun belgilab berilgan texnik zonada faqatgina bosh murabbiyning erkin harakatlanishi hamda maydondagi futbolchilarga ko'rsatma berish uchun ruxsat etiladi. Qolgan barcha holatlarda klubning bosh murabbiydan boshqa vakilga nisbatan UEFA'ning intizom kodeksiga muvofiq jarima sanksiyasi qo'llaniladi. Bu o'zgarish masalasi bir oylar avval muhokama qilingandi. Sabab sifatida litsenziyasi mavjud bo'lmagan murabbiylarning texnik zonada o'zini tutishi va albatta de-facto futbolchilarga boshqa murabbiy emas, butkul boshqa shaxslar ta'sir ko'rsatishga harakat qilayotganini ko'rsatganmiz. Buni muxlislardan yashiradigan yeri yo'q. Aytaylik, Lokomotiv klubida Miklyayev bir qancha vaqt bosh murabbiy bo'ldi, matbuot anjumanlarida ishtirok etdi. Ammo tashqaridan klubda asosiy so'z boshi murabbiy emas, butkul boshqa insonnik ekanini payqash qiyin emasdi. Ya'ni Lokomotiv bosh murabbiy bo'lish uchun loyiq insonni o'zi uchun belgilab olgan, ammo uning talab etilgan litsenziyasi mavjud bo'lmagandan kelib chiqib vaziyatga yechim topgan.
Turon klubida ham shunday holat kuzatiladi. Islom Ismoilovda talab etilgan litsenziya yo'q. Klubda bosh murabbiy Murod Ismoilov. Jamoani kichik Ismoilov boshqaradi. Agar u bosh murabbiy bo'lishni istasa, marhamat murabbiylik kurslarida o'qisin. Talab etilgan litsenziyasini olsin va texnik zonada haqiqiy bosh murabbiydek harakat qilsin. Bunyodkor klubida ham shunga o'xshash vaziyat ko'p takrorlanadi. Aytaylik, bosh murabbiy bo'lmagan Marat Miftaxuddinov 2 bor sariq kartochka olib ulgurdi. Vadim Abramovich istagan vaqtda klub yechinishxonasida paydo bo'ldi va hokazo. Surxon, Oqtepa va Andijon klublarida vaziyat boshqacharoq. Yil boshida bosh murabbiy sifatida ro'yxatdan mos ravishda Rifat Akromxo'jayev, Sergey Tokov va Otabek G'ulomxo'jayev o'tgan. Ammo aniq bilamizki, ular allaqachon jamoa bilan birga emas, biroq klub ularni rasman qaydnomadan o'chirmagan. Klublar nafaqat faoliyatlarini to'g'ri yo'lga qo'yishga intilmaydi, balki jilla qursa o'z muxlislar hurmati jamoada kim nima bilan shug'ullanayotganini aniq ko'rsatib bermaydi. Texnik zonada esa qandaydir yordamchilar yoki boshqalar bilgan ishini qiladi. Bu jarayon borgan sar odat tusiga kirayotgandan kelib chiqib, yuqoridagi o'zgarishni biz may oyidayoq taklif qilgandik. Faqat kallasi yo'q kishilargina bu o'zgarishlarni Samvel Babayan bilan bog'ladi. Akvariumdagi baliq butun dunyoni shugina suvdan iborat deb o'ylash tushunarli albatta, deb yozdi Imom Xo'jayev o'zining Telegramdagi kanaliga. Barsa Brett Oitni sotish istagida. Hujumchi Martin Braithwaite Barselonani tark etishi mumkin. Kataloniya jamoasi 30 yoshli futbolchini 10-15 million evroga sotish istagida. Euro 2020dan so'ng futbolchiga takliflar kelib tushgan. Martin Barsaga 2020 yil Leganasdan 18 million evroga olib kelingandi. Ronaldoga hech kim yeta olmadi. Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo Yevropa chempionati to'purari bo'ldi. Tajribali futbolchi musobaqa davomida raqiblar darvozasini 5 marotaba ishg'ol qildi. Xuddi shu natijani Chexiya terma jamoasi hujumchisi Patrik Shik ham qayd etdi. Biroq qo'shimcha ko'rsatkichlarga ko'ra sovrin Ronaldoga nasib qildi. Cristiano Patrikdan farqli ravishda golli urishdan tashqari jamoadoshiga bitta assistni ham amalga oshirdi. Qolaversa portugaliyalik yulduz maydonda raqobatchisidan kamroq vaqt o'tkazgan, u jami 360 daqiqa to'p tepgan bo'lsa, Patrik Shik 4 daqiqa o'ynadi. Bundan tashqari Cristiano Ronaldo Qitoy chempionati davomida terma jamoa uchun urgan gollar sonini 109 taga yetkazib, jahon rekordchisi Ali Dayi bilan tenglashib oldi. Agar Portugaliyalik hujumchi mamlakat bosh jamoasi tarkibida yana bitta to'p kiritsa, rasman jahon rekordini yangilaydi. Tottenhamda Shomurodovni kutgan Mourinho endi Romadan Eldorni olishni talab qilmoqda. Yevropa kuchli beshlik jamoalar kelasi mavsumga tayyorgarlik ko'rmoqda. Mavsumlar oralig'i asosan jamoalarga yangi murabbiy tayinlash, kuchli futbolchilar transferini amalga oshirish, tarkiblarni shakllantirish, o'yinchilarning jismoniy, texnik, taktik tayyorgarligi, o'yin amaliyotini oshirish bilan o'tishi barchamizga ma'lum. O'zbekiston milliy terma jamoasining bugungi kundagi eng yorqin yulduzi Eldor Shomurodov Italiyadagi dastlabki mavsumida murakkab chempionatga moslashib olishdan tashqari o'z iste'dodi, salohiyati, to'g'rilik qobiliyati va futbolchi sifatida ustunliklarini namoyon eta oldi. Tabiiyki, Shomurodovga Genuyaga kelguncha ham, keyingi paytda ham turli mamlakatlar klublaridan qiziqish bo'lgan va hamon bor. Chunki bugungi kunda transfer summasi nisbatan arzon, katta maosh so'ramaydigan, shunga yarasha mehnatkash, kurashuvchan, harakatchan, tartib insonli va odamgarchiligi bilan ajralib turadigan o'yinchilar yuqori darajada qadrlayotgani hech kimga sir emas. Eldor aynan ana shu talablarga to'liq mos tushadigan futbolchilar tipiga kiradi. Rossiyaning futbolga ixtisoslashgan soccer.ru saytining xorijdagi manbalarga tayanib xabar tarqatishcha, Romani qabul qilib olib, yangi tarkibni shakllantirayotgan Jose Mourinho klub rahbariyatidan Eldor Shomurodovni olib kelishni so'ramoqda. Hamyurtimiz mashhur murabbiy bilan shaxsan tanish ekani haqida ko'p bor yozilgan. Futbolchimizning agentlaridan biri German Tkachenko o'ziga murojaat qilgan jurnalistlarga Jose Mourinho anchadan beri Eldor Shomurodovni kuzatib kelishini ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, Mourinho Tottenhamni boshqargan davrda o'zbek futbolchisini transfer qilishni istagan ekan. Biroq o'sha paytda Shomurodovda jarohat bo'lgani sabab bu transfer amalga oshmay qolgan. Italiya matbuoti esa Mourinho Rim klubini qabul qilib olgandan keyin o'zbekistonlik hujumchiga yana e'tibor qaratishni mumkinligini yoza boshlagan edi. Ularning bu taxmini o'zini oqlay boshladi. Bu holat ko'p narsa, Genoa rahbariyatining rejalari va qarorlariga bog'liq bo'ladi. Aslida qishki transferlar vaqtida Juventus Shomurodov masalasida Genoaga murojaat qilgan, lekin bunga javoban Genoa klubi prezidenti Enrico Prezioso mavsum oxiriga qadar Eldor o'z joyida qolishini ta'kidlaganini aytgan edi. Mavsum oxirida legionerlarimiz gol urish bobida Cristiano Ronaldo, Romelu Lukaku,
Muriel kabi hujumchilarni ortda qoldirgandan keyin Eldorga bo'lgan ishonch yanada oshdi. Bu yo'g'iga Genova uni transfer qilishga shoshilmaydi va narxi yanada ko'tarilishini kutadi. Bu borada German Tkachenko Genova rahbariyati Shomurodovni hali sotmoqchi emasligini ham bildirdi. Ularning rejasiga ko'ra kelasi mavsumda Eldor Shomurodov o'zini ko'proq ko'rsatishi va gol urishi uchun yetarlicha o'yin vaqti ajratiladi. Hujumchining narxi oshgandan keyin boshqa klublar taklifi o'rganiladi. Aslida Genova yuqori saviyali hujumchilarni kashf etish borasida usta jamoa hisoblanadi va genuyaliklar Yevropa futboliga bir qator mashhur to'pralarni tarbiyalab bergan. Xulosa o'rnida aytish kerakki, Eldor Shomurodovni qizg'in mavsum kutmoqda. Ham yurtimizning o'zi ham Genova unga katta jamoalarga o'tishda o'ziga xos trampolin bo'lishini biladi. Shunday ekan, Eldorga omad tilagan holda uning faoliyatini sinchkovlik bilan kuzatishda davom etamiz.